Xo'p, men sizlarga bugun AI boshqachasini ko'rsataman. Ya'ni bu rasm generatsiya qiladigan emas, musiqa generatsiya qiladigan AI. Men hozir sizlarga zo'r narsalarni o'rgataman. Agar yaqinlaringlarni tug'ilgan kunlari bilan tabriklamoqchi bo'lsanglar yoki qanaqadir syurpriz qilmoqchi bo'lsanglar juda kerak. Misol uchun o'sha odamni ismini qo'shib turib muzika qilsanglar bo'ladi. Misol uchun o'rtog'inglarning tug'ilgan kuni tekstni GPTga tuzdiramiz. Ya'ni GPT yordamida musiqaviy tekst tuzamiz. O'rtog'inglar haqida o'rtog'im men sen bilan shunchadan beri birga do'stmiz, bu balabatar. Xullas, tushundinglar. Suno degan sayt bor, AI bu ham. Sun'iy intellekt. Bu yerda mana shunaqa kirganingizda sayt bo'ladi, damoy knopkada turadi o'zi. Создать bosasizlar, birinchi registratsiya qilib olasizlar. Registratsiya qilgandan keyin создать knopkasini bossanglar, mana bunaqa oynacha ochib beradi bizga. Xo'p, bu yerda yasagan muzikalarni ketma-ketligi ikki xili bor. Versiyani 4.5 bor. 4.5 bu yasagan musiqalarni polniy oxirigacha qilib beradi. И 5-versiyasi bor. U versiya 1 minutlik qilib beradi. Ya'ni buni sotib olsanglar, podpiska, u polniy qilib beradi musiqalarni. Bu ancha professionalroq va tiniqroq chiqadi. 4.5 versiya ham yomon emas. Yaxshi chiqadi ham. Ya'ni 5-versiyadagi 1 minutlik muzikani ham o'tkazib olsanglar bo'ladi. Skachasiya qilib olsa, ishlatsanglar yaxshi chiqadi ham. Xo'p, oxirigacha emas, 1 minutini ishlatib olasizlar. Ya'ni birinchi vazifa nima qilamiz? Bu yerda tekst pesni degani bor, ya'ni qo'shiq so'zlari. Keyingisi stil bor. Stilga biza o'sha qo'shig'i qanaqa stildaligini tushuntirib berishimiz kerak. Buni ham GPT orqali qilsak yaxshi chiqadi. GPTga vazifa beramiz. Misol uchun prompt yasab ber, Suno AI ga stil, misol uchun Hamali Navaidagi yoki funk yoki pop yoki rap o'shanga moslab bizga qilib beradi. Ya'ni mana Hamali Navai dedim, shunga moslab qilib berdi. Men unaqa podrobniy tekst qilib o'tirmadim, просто aytdim GPT-ga qanaqadir sevgi haqida menga tekst yasab ber dedim. U shundoq tekst yasadi, duch kelgan. O'zingizga moslab, o'zingizlar bittalab podrobniy aytsanglar, tekstni ham o'zingizlarni so'ragan zaprosinglarga qarab qilib beradi. Xo'p, tekstni botga qo'yasizlar, stilni botga kelgan botda nomini yozib qo'ysanglar, пожелание bu yozish shart emas. Keyin biz ham sozdать degan knopkani bosamiz. Juda oson, lekin zato yaqiningizlarning tug'ilgan kuniga takoy syurpriz qilib u haqida muzika yasasanglar, такой не получился ваш текст слишком. Xo'p, men bu tagimni o'qiy olmadi, shuning uchun nima qilaman men? Bir xil joylarni olib tashlayman. Ya'ni tushunarsiz o'qiy olmagan joylarni olib tashlayman. Xo'p. Pop, rap, song qoldiramiz. Buni GPT'da to'g'rilasak yaxshiroq chiqadi, vaqt ketkazmaylik. Sozdать. Bu bizga yasashni boshladi. Mana, kuplet 1, kuplet 2. Versiya 5 и 4.5. Hozir yasab bo'lgandan keyin rasmi chiqadi. Men sizlarga qo'yib beraman, eshitib ko'rasizlar. Hozir aylanib bo'lgandan keyin qo'yamiz, eshitamiz. Ozgina vaqt ketadi. Zato tug'ilgan kunga takoy kayfiyat uchun, kayfiyat ko'taradigan muzika qilib turib, og'aynilarni yoki yaqinlarni tabriklasanglar, ularga ham qiziq, sizlarga ham qiziq, kayfiyat ko'taradi xullas. Yoki shunaqa musiqalar yasab turib, sotsanglar ham bo'ladi. Qiziqqanda oladi. Xo'p, mana ko'ramiz.
Birinchi muzika. Tepadan eshitib kelamiz. VS5 ta bu professionalnisi. Я смотрю в твои глаза, там спокойный свет, будто мир на минуту сказал мне привет. Все дороги вели не туда до тебя, а теперь каждый шаг — это вера моя. Мы не громко живем без красивых слов, но в молчании больше, чем тысячи строк. Если жизнь — это путь, где так много потерь, я иду не быстрее, но рядом теперь. Любовь — это чувство, что тише дождя, но сильнее всего, что я знал до тебя. Это свет в темноте, это верю без слов, это просто быть рядом, и этого довольно, и этого довольно. Ikkinchisi. Будто мир на минуту сказал мне путь, это чувство, это верю без слов, это просто быть рядом, и этого довольно. To'g'ri 5 versiya. Bu sifatda sal farqi bor. Я так много потерь, я иду не быстрее, но рядом теперь. Любовь — это чувство с закрытыми глазами. Остается всегда, если завтра сомнешься, замолчать. Это дом без адреса, свет без огня. Это значит Xullas, shunaqa